bugungi darsimizda virtual muhit nima ekanligini sizlar bilan o'rganamiz virtual muhit o'zi kerak yodingizda bo'lsa Python dasturlash tilini yuklab olgan vaqtimizda payton nuqta org saytiga kiramiz va ushbu saytda biz paytonning turli xildagi versiyalarini ko'rishimiz mumkin hozirgi kunda paytonning uch o'n versiyasi eng oxirgi versiya hisoblanadi lekin siz hozir masalan qandaydir veb sayt yaratadigan bo'lsangiz oradan bir yil yoki ikki yil o'tgandan so'ng ham sizning veb saytingiz to'xtovsiz ishlashi uchun albatta mana shu versiyalarga alohida e'tibor qilish kerak buning sababi hozirgi kunda ishlab turgan qandaydir aynan paketlar yoki instrumentlar pytonning boshqa versiyalarida ishlamay qolish ehtimoli bor aynan mana shunday holat bo'lmasligi uchun biz paytonning hozir qaysi versiyasini o'rnatayotganimizni alohida joyda saqlab qo'yishimiz kerak va ushbu joyni virtual muhit deb nomlaymiz va ushbu virtual muhitimizda barcha o'zimiz hozirgi kunda veb sayt yaratishimiz uchun kerak bo'lgan barcha paketlarimizni versiyalari bilan saqlaymiz va ushbu versiyalar orqali ikki yil uch yil yoki o'n yildan so'ng ham biz bemalol saytimizdan foydalanishimiz mumkin mana masalan jango proyektimizda ham hozir qandaydir versiya mavjud eng oxirgi versiya sifatida mana bu jeydan ko'rishimiz mumkin mana to'rt ikki bir eng so'nggi versiya to'rt ikki bir ekan lekin yanada ushbu framework kuchaytirilishi davom etilmoqda va kundan kunga yangi versiyalar chiqib bormoqda albatta sizning yozgan qandaydir kodlaringiz doim aktual holatda bo'lishi uchun virtual muhitdan foydalanishimiz kerak mana e'tibor qiling birinchi saytimizda paytonning ikki u yetti versiyasidan foydalanilgan ikkinchi saytimizda uch olti versiyadan foydalanilgan va uchinchi saytimizda esa uchu to'rt versiyadan foydalanilgan umuman olganda barchasida payton versiyalari har xil va shunga mos ravishda paketlarning versiyalari ham har xil birinchi saytimizda jango bir yu sakkiz versiya ikkinchisida ikkiyu nol uchinchisida biru nol aynan virtual muhitga bo'linganligi birinchi sayt va ikkinchi saytni bir biriga hech qanday halal bermasligini ham ta'minlab beradi keling endi biz sizlar bilan birgalikda virtual muhit qanday qilib yaratish mumkinligini ko'rib chiqamiz buning uchun terminalimizni ochamiz mana bunday terminalni ochishingiz ham mumkin yoki bo'lmasa oddiygina piycharmga kiramiz yangi proyekt yaratamiz mana bu yerda new project yangi proyektimizni saqlashimiz kerak istalgan yo'lni ko'rsatishingiz mumkin men o'zim uchun qulay bo'lgan joyda saqlayman projects jango va shop project keling shop project deb nomlayman va bizdan so'rayapti aynan new environment using deyapti ya'ni virtual muhit yaratasizmi deyapti mana shu joyda aynan mana shunga galochka qo'yamiz bu tomonga qo'yadigan bo'lsangiz avvaldan mavjud bo'lgan virtual muhitdan foydalanish degani va sizga xatolik ko'rsatyapti de demak avvaldan foydalanilgan hech qanday virtual muhit mavjud emas shuning uchun yangisini tanlang deyapti va mana bu yerda ko'rib turganingizdek mana virtual env pip env poetry va conda biz ko'rib chiqqan paket menejerlari aynan qaysi paket menejeri yordamida biz o'rnatishimiz mumkinligi haqida bizga aytyapti paytonning esa uch o'n bir versiyasidan foydalanamiz mana uch o'n bir versiyasi uch o'ndan foydalanishingiz ham mumkin umuman olganda va ko'rib turganingizdek mana bu yerda ven papkasi ichida locationda barcha kerakli virtual muhitimizga joylangan paketlar saqlanadi keling endi create tugmasiga bosamiz va kuzatamiz aynan shu windowda mana bizda venp degan papka yaratildi ushbu ven papkasini ichini ochadigan bo'lsak bin va lip papkalari bor va aynan mana shu bin va lip papkalari ichida kerakli paketlar mana bunday ko'rinishda saqlab boriladi hozir boshlanishida o'rnatilishi kerak bo'lgan paketlar allaqachon o'rnatilgan setup tools wil pip paket menejeri agarda biz hozir qandaydir qo'shimcha o'rnatadigan bo'lsak nimadir keling o'rnatamiz buning uchun pip install jango masalan aynan paket menejerning nomi yozildi pip install deyildi o'rnatish va paket nomi paket nomini olish vaqtida biz mana bu saytdan foydalanishimiz mumkin pipi org aynan mana shu saytda qidirish orqali topamiz jangoni mana jango ikkinchisiga kiramiz va mana bunday ko'rinishda o'rnating jangoni deyapti eng oxirgi to'rt ikki versiyani o'rnatasiz mana shunda deyapti agarda sizga boshqa versiya kerak bo'ladigan bo'lsa siz mana bu yerda latest version yerdaeno Yok <laughs> da <laughs> relays'lar. Relays history. Ha, mana bu yerde. 4, 1, 8. Mesela, yok ki 4, 5. Yok 4. Keling 4. Bana, bana bunda görünüşte 2 tenlik ve 4, 0 kılıp örnek mümkün. Keling örnek görüyoruz. Bana, o'rnatish boshlandi kerakli kodlarni yuklab olishni boshladi mana muvaffaqiyatli o'rnatildi deyapti va e'tibor qiling mana bu yerda jango ko'rindi jango papkasi yaratildi va jango papkasi ichida barcha kerakli kodlar endi biz bemalol ushbu papka ichidagi kodlardan o'zimizning proyektimizda foydalanishimiz mumkin keling endi pip list komandasi orqali aynan qaysi versiyada qanday paketlar o'rnatilganini ko'raman django paketini ko'rib turibsiz to'rtu nol versiyasi endi keling ushbu paketimizni o'chiramiz buning uchun pip uninstall django mana o'chirasizmi deyapti ha tasdiqlab yuboraman o'chirib yubordim endi jangoning eng oxirgi versiyasini o'rnataman buning uchun shunchaki tenglikdan so'ng versiyani qo'ymasdan enter tugmasini bosamiz va to'rt ikki bir versiyasini bizga o'rnatib beradi pip list qilib ko'radigan bo'lsak ko'rib turganingizdek to'rt ikki bir versiyani o'rnatdi aynan mana shu narsaga ham e'tiborli bo'lish kerak versiyalar har xil bo'lganda turli xildagi kodlar ishlash yoki ishlamasligi mumkin endi keling mana bu ven papkamizning ichida o'rnatildi bizda e'tibor qilamiz mana bu yerda terminalimizni ochgan vaqtimizda ven degan yozuv paydo bo'ldi aynan bu degani virtual muhit aktiv holatga keltirilgan ki, degani virtual muhitni inaktiv holatga keltirish ki uchun deaktivate deyishimiz mumkin mana deactivate deganimizdan so'ng e'tibor qiling ven degan yozuv yo'qoldi va keyingi terminalimizni yana ochadigan bo'lsak bu yerda yana paydo bo'ldi ven buni sababi picharm avtomatik holatda biz boshlanishida ko'rsatgan virtual muhitni barcha terminallarga o'zi avtomatik aktivatsiya qiladi agarda sizga virtual muhit kerak bo'lmasa deaktivate qilasiz va mana shu yerning o'zida yana qayta aktivatsiya qilishni xohlasangiz buning uchun source deb yozamiz va sourcsedan so'ng ven vn papkasining ichida bin bor va binning ichida activate. va mana bunday ko'rinishda aktivatsiya bo'ladi bugungi darsimizda qanday qilib virtual muhit yaratish va virtual muhitga kerakli paketlarni o'rnatish va o'chirishni o'rgandik shuning bilan bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi <laughs>